Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan uyda bor narsalardan salat tayyorlaymiz. Juda ham mazali bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'ringlar va sizlar ham tayyorlab ko'ringlar. Qani bo'lmasam boshladik. Karomlarni shunaqa to'g'rab olasizlar. Xohlagan karomlarni ishlatsangiz bo'ladi. Pare-pare yupqa qilib to'g'rab olganman va unga konserva jo'xoridan soldim. Va uyda KFC tovug'idan bor edi. Shuni mayda to'g'rab sovordim. Pomidor solamiz. Pomidorni ham pare-pare qilib yupqa qilib to'g'rab soldim va ismaloq sovuramiz ozgina. Shunaqa to'rga bo'lib sovursanglar ham bo'ladi. To'g'rashingiz shart emas va 3-4 ta chesnok qirg'ichdan chiqarib yuborasizlar. Bu yanada mazali qiladi salatlarni, bilasizlar, chesnok qo'shilgan salatlar mazali bo'ladi va toster noni kerak bo'ladi. Toster nonini shu tost qilib olganman yoki tavada qizdirib olasizlar. Qizartirib olasizlar, ya'ni shunaqa to'rburchak qilib to'g'rab sovordim. Keyin unga parmezan siri solamiz, maydalanganidan va tabga ko'ra tuz solib mayonez solamiz. Mayonezga solganimizdan keyin yaxshilab aralashtirib yuboramiz. Mana uje salatimiz tayyor. Mana bu yerda tuz solish sinab chiqib qolgan edi. Savordim de, keyin aralashtirib yuboramiz. Mana endi laganchamizga yoki likopchilarga solsangiz bo'ladi. Xohlagan idishingizga solasizlar va ustiga yana toster nonidan solamiz. Yanada mazali bo'ladi. Ko'mir-ko'mir bo'lib turadi. Ichidagisi bilan ham mazali va ustiga parmezan siridan yana sepib olamiz. Ya'ni bu pishlog'imiz yanada mazali qiladi salatimizni. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Sizlarga retseptlarim foydali bo'ldi degan umiddaman. Yaqinlaringiz bilan bo'lishni unutmanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, hozircha xayr.